Tezkor xabar. Xoranda kanizani kamentda so'kkanlarga sud hukmi o'qildi. Kamentda haqorat qilish qimmatga tushdi. Kaniza taxallusi ostida ijod qiluvchi Ahmedova Shahrizodaning Instagram akkauntida uni haqorat qilganlarga nisbatan sud tomonidan bazaviy hisoblash miqdorining 20 barobar miqdorida jarima belgilandi. Hozirgi kunda izohda o'ylab yozinglar. Qamalib ham ketishi mumkin. Ahmedova Shahrizoda arizachi ekanlar, kaniza taxallusi ostida faoliyat yuritadi. Sababqo. Ijtimoiy tarmoq orqali haqorat masalasi ko'tarilgan ekan. Kasalim shakar tushmoqchi bo'ldi. Ego o'zlarinda bo'lsa, o'zlaridan uzr so'raymiz. Tanishgansizmi ish hujjatlari bilan? Tanishganmiz, tanishgan. Ahmedova, marhamat holat bo'yicha qisqacha aytib o'ting, nima bo'ldi? Hurmatli sudya, sizdan iltimosim shuki, men bu haqorat qilgan insonlarning hech birisini kechirmayman. Chunki kechiraman degan sarim ko'payib ketyapti. I hozir ma'muriy ko'rinyapti bu ishni. Iltimos qilaman sizlardan, chunki shuncha 200 mingta odamni ichida kamida bo'lmasa 2 millionta payt ishim bor. Shularni ichida meni bilib bilmasdan umuman haqorat qilishi qonuniy javob berishini istayman hammasini. Sizlardan iltimosim shuki, jinoiy ish qo'zg'atishlarini xohlayman. Nima haqorat bo'ldi? Aynan shu ma'muriy huquqbuzar ko'rsatish ish bo'yicha to'xtaling. Holat yuzasidan nima bo'ldi? Ijtimoiy tarmoq orqali sizga kim chiqdi? Instagram sahifamda o'tdi, bilasiz, endi bir ma'no ko'rib chiqdingizmi? Instagramimda 1 800 000 odam bor. Bundan tashqari yana любой инсонат нолиды, енді ақпаратты өзіз үшін сез керек. Шүнші инсонның ішіде бұланы хаққы еуді хаппарат қылышке, бен сабар, маңы танымастан тұрып, еш қайсынсыны кечірмеймін. Ұланы маңы шанымге хаппарат түген сөздарыны хатта өт олмеймін, аман әлер асылды нәйтсі. Yani umurlar kurup kelgan ayolni qaranglar, iflos haromlar. Bu harom kanizlar o'zi jonga tegdi hovuz ichida. To'g'ri? Faras qiling, sizni ayolingizga, sizni yaqinlaringizga, sizni o'zingizga tanimagan odam shunaqa so'z bilan haromi o'zi ma'nosini tushunasizmi nima degan? Ay, bizga kirolmisiz? Xuddi shunday. Uzr so'radingizmi o'zi? Yana qo'shib ketsamman. Buni inson botiniki ma'lum emas, kimdir telefonini olib yozgan dedi. Yosh bolani gapirdi bu. Xo'p, sud taraflar fikrlarini eshitib, ayblanuvchi tomonlarni barcha oqlatuvchi holatlarni inobatga olib, sud joyida qaror qiladi. Bola O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 41-moddasini nazarda tutgan huquqbuzarlikni sodir qilganlikda aybli deb topib, sizga nisbatan ba'zi hisoblash miqdorini 20 barobar, ya'ni 6 800 000 so'm jarima jazosi tayinlashi lozim topildi. 10 kunlik muddat ichida qarordan norozi bo'lsangiz, Toshkent shahar sudiga apellyatsiya tarzida shikoyat berish huquqingizni tushuntirib o'taman. Agar bu sud zalida ayol kishi menga qarshi turganda balki tushunardim. Lekin o'zbek erkagiman, musulmonman deb ko'kragiga mushlab bir o'zbek ayolini sababsiz haqoratlab, sud zaligacha yetib kelishi sizningcha musulmon erkagining ishimi? Ishoning, hech ham bu holatga kelishni xohlamasdim. O'zimni millatdoshim, vatandoshim bilan sudlashib yurish mening uchun achinarli holat. Biz demokratik davlatda yashaymiz. Agar qonunimizda zamonaviy kiyinish yoki raqsga tushish taqiqlanganida, balki san'atkorlar umuman bo'lmasdi davlatimizda. Insonlar, iltimos, bir-birimizni ishimizni yeb, shtraflar to'lab, yurgandan ko'ra vaqtimizni xayrli ishlarga sarflaylik, o'sha shtrafga beradigan pullarni atrofimizdagi ehson talab insonlarga tarqataylik. Ochig'ini aytsam, shu shtraflarni to'g'ridan-to'g'ri yordamga muhtoj insonlarga berishni iloji bo'lganida, bunaqangi insonlarni haqoratidan hech ham og'rimasdim. Har kuni haqoratini eshitib, shtraflarni ehsonga ulashardim.